Hadislardan saboqlar. To'lqin Muhiddin. Toza qalb. Qalbing toza bo'lsin ekan. Bu so'zning mag'zini chaqishga harakat qildim. Shu haqiqat tufayli bir voqea esga keldi. O'rtog'imga dadasi kitob sovg'a qilibdi. Chiroyli. O'qisang o'qiging keladigan muqovali kitob. O'rtog'im Ahmadbekdan bir günge şu kitabını berip dur, okup ertege kaytıp beraman dedim. Bu gapni eşitip, ortağımnın rengi özgarıp, berardım o, amma otam hiç kimge berme, onu özün okup çık degeller. Mayli, okup çık, kim berarsan bolmasa. Kitabını ortağım okudu mı, ya okumadı mı bilmeymen. Bir hafta mı, 10 günçe ötgeç yana kitabını soradım. Yana dostum o'sha oldingi gapni qaytardi. Demak, kitobni hali o'qimagan yoki bergisi kelmagan. Oramizda bu kitob haqida gap bo'lmadi. Bir oycha o'tib, otam menga velosiped olib berdilar. Dostum uni ko'rib xursand bo'ldimi? Yoki meni sinab ko'rmoqchi bo'ldimi? Ishqilib, zo'r ekan, chiroyli velik ekan dedi. O'zimga o'zim savol beraymi? Yoki uning o'ziga o'xshab velosipedni boshqalarga berma degan so'zni aytaymi? Menga dadam bunaqa so'zni aytgani yo'q. Aksincha, do'sting Ahmadbek bilan birga uchinglar degan gapni aytgan. Ma, minib ko'r, hu anavus talbagacha borib kelchi, senga ma'qul bo'larmikan dedim velosipedni unga berib. U shoshib oldi-yu minib yo'lga tushdi. Stalba turgan joygacha minib ortiga qaytdi. Zo'r ekan dedi xursandchilik bilan. Men ham uning xursandchiligiga sherik bo'ldim. Oramizdagi ozgina ginachilik yozilganday bo'ldi. Yana otamning ajoyib hikmatli gaplari yodimga keldi. Bolajonim, do'sting bilan umr bo'yi do'st bo'lib qolishni istasang, undan hech nimangni ayama. Do'stlik poydevori mana shu talabni bajarishga bog'liq. Shuni unutma. Anas roziyallohu anhudan shunday rivoyat o'qigandim. Nabiy sallallohu alayhi va sallam hech biringiz o'zi yaxshi ko'rgan narsani birodariga ham ravo ko'rmaguncha mu'min bo'la olmaydi deganlar. Otam shu hikmatga amal qilishimni aytgan edilar. Bu voqeaga ancha yillar bo'ldi. Otamning so'zlari to'g'ri ekan. Men haqiqiy do'stim deb aytgan Ahmadbek bilan hanuz do'stmiz. Hadisning qudratini o'z hayotimda sinovdan o'tkazdim.